Shu romni o'rnatganingizdan keyin qo'shnilaringiz va qarindoshlaringizni havasini keltirasiz. O'zbek xalqining qadimiy qadriyati bu mehmondo'st, issiq va chiroyli uy qurish bo'lgan. Bugun Imzo va Engelberg Termo 85 aynan shu qadriyatni zamonaviy san'at darajasiga olib chiqmoqda. Bu deraza shunchaki oynadan iborat emas. U sizning interyeringizga ruh beradi. Yorug'lik bilan o'ynaydigan eksklyuziv shakllar, nafis laminatsiyalar va mukammal himoya, barchasi sizni va mehmonlaringizni lol qoldiradi. Termo 85 nafaqat uy ichini issiq saqlaydi, balki hashamatning o'zi kabi sezilmaydigan, ammo doimo yoningizda bo'ladigan hisni beradi. Siz uyingizda nafaqat yashaysiz, siz u bilan faxrlanasiz. Hashamat bu shov-shuv emas, balki sokin, ammo mutlaq ustuvorlik. Imzo Engelberg Termo 85 hayotingizga aynan shu ruhni olib kiradi. Imzo, uyingiz uchun to'g'ri tanlov.